turmuş ortağımdan kelişmovchiliklar sababli turmuşumdan ajrashganman. Boshda kelganimda ota-onaning uyida qiyinchiliklar tug'ildi ba'zida. Farzandim bilan baribir uni boqish, sharoitini qilib berishga qiynaldim. To'g'ri uydagilarim yordam qildi, baribir o'zim boqimandalikni yoqtirmayman. Shu tufayli fermerlarda ishlaganman. O'zimiz qishlog'imizda, keyin undan tashqari mahallamizda jamoat ishida ishlaganman. Undan so'ng Narpay tumanida joylashgan tikuv sexlarida ishladim. Keyinchalik tikuvchilikdan shu xabarim bo'lganligi uchun yoshlar daftariga kiritilishimni mahalladan so'raganman. Ular meni yoshlar daftariga kiritdi. Yoshlar daftariga kiritilgandan so'ng tikuv mashina berilishini so'radim. Subsidiya asosida tikuv mashina berdi. Keyinchalik xususiy tadbirkorlardan qishlog'imizga ko'pchilik tikuvchilik tikish uchun trikotaj narsalarini tashlab boshladi. Men ham ularga sherik bo'lib boshladim. Tikish faoliyatimni boshlagandan so'ng sekin-sekin o'sha subsidiyaga olgan mashinkamdan so'ng tikish faoliyatimni boshladim va kengaytira boshladim daromadimdan. Undan keyin 3 ta mashinka oldim. Hozirda o'zimdan tashqari ayollarni ham hozir ish bilan ta'minlaganman. Hozirgi kunda daromadim 10 milliongacha yetadi. Shu daromaddan ishchilarimga 2.5 milliondan 5 million so'm ajratsam, o'zimga shu 5 million so'm daromad ko'raman hozirgi kunda. Kelajakdagi orzuim bu tikuv xonalarimni yanada kengaytirib, yanada ko'proq ish o'rin yaratib, ishchilarimni ko'paytirmoqchiman. Xudo xohlasa menga o'xshab qiynalgan ayollar uchun imkoniyat yanada yaratmoqchiman.